mubuat uz mukammal saodat yo'li mana shu kishi eski avlodni eng keksa bizni ichimizda qolgan vakillaridan bu kishi ko'rgan olomonni bu yerda o'tirganlar ko'rmagan bir dunyo olomonni ko'rgan ularni hammasi o'tib ketdi o'tib ketdi lekin shularda bir tashvish bor edi men kichkina bir misol bilan aytyapman <coughs> mana shu ummatni millatni tashvishi bolalarni tarbiyasi bularni g'am g'amiydi o'sha mahallada yashayotgan men yoshligimda shular bilan birga shularni qo'lida katta bo'lganman aslida loydan bo'lsa ham poli yo'q bo'lsa ham patologiyaga bo'z tortib bo'lsa ham masjid ochgan kishilar imkon qadar imkon qadar mahallada masjid ochgan kishilar nima uchun desa mana shu masjidni ochishlikda millatni tashvishi bor ummatni g'ami bor boymas edi mahalladagilar qurbi yetganicha oxirgi imkoniyatlaricha oyligini nargizini unisiga ulab yurib o'nta to'sin beshta shipir qo'lidan kelganicha insonlar borlig'ini berib ana yani shunday millat tarbiya qiladigan manzilni makonni ochishlikka harakat qilgan va unga erishgan hozir yopilib ketgan bo'lsa ham kimlargadir berib yuborilgan bo'lsa ham ana yani shu joylarda o'sgan yigitlar ustoz ko'rgan yigitlar bugun qaysidir ma'noda jamiyatda ajralib turadi masjidga bormagan ummatni tashvishini bilmagan yigitlar alohida ajralib turadi shuning uchun mahallalarda masjidlarning barpo bo'lishligi sizning kelajak avlodlaringizni haqiqiy ma'noda rijonlar bo'lib tarbiya topishligiga sabab bo'ladi 30 yoshdan 40 yoshgacha bu katta mas'uliyatni qabul qiladigan jiddiy jiddiyjahd qiladigan ertamandan kechgacha fikri mana shu qayergadir mahallasini qayerigadir ikki sotix bo'lsa ham e, besh sotix bo'lsa ham e, yer sotib olib boshqa yoshlarni ham birlashtirib key bizni dadamiz qarib qolibdi bir joyga borishga bolalarimiz yosh ekan bizni navbatimiz ekan mana shu millat uchun biz bir ish qilaylik deb qonunchilik tarafini o'rganib har bitta mahallaga ellik kishiga bittadan masjid qurishimiz kerak degan yani fikrni hech yo'q bir biriga tarqatib turish kerak Mütləq bu tərəfsidə oylamaşlıq bu xudbillik özü üçün yaşab ötüb keçişdən başqa nə isəmdir. Mütəmməl saadet yola.